Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qarang, demak, siz защита uchun so'rayapsiz. Bizada защита ni to'rtta turi mavjud, marhamat, ko'rishingiz mumkin. SPF 50, просто SPF 50 ni o'zi, корейский солнцезащитный krem, faqat bitta ustun tomoni O'zbekistonni iqlimiga mo'ljallangan. Bitta surganda 6,5 soatgacha защита da ushlab turadi и allergiyaga qarshi ta'sir ko'rsatadi, namlash xususiyati ham o'zida. Ikkinchisi BB krem. BB krem allergiyaga moyil, tezda qurib qoladigan yuzlar uchun гиалуроновый kislota bilan birga kelgan. Uchinchisi CC krem. CC krem birozgina yog'liroq yuzlar uchun mo'ljallangan. Beshta xususiyatni o'zida jamlaydi. SPF 50, terini rangida qanaqa rang berishini o'zingiz hal qilasiz. Undan keyingisi BB krem hisoblanadi. BB krem многофункциональный тональный kremimiz, kunduzgi oqartiruvchi krem, quyoshdan.